Hamma ustalar shunaqa. Bu videomiz qo'shtirnoq ichidagi ustalarga tegishli bo'ladi. Ko'ringlar, kuzatinglar, ahamiyat beringlar. Ustalar, bugundan keyin Xudo xohlasa qo'linglardan kelsa qilinglar, kelsa qilmanglar. Uy egasini ham, bizlarni ham hammani qiynab, hamma ustalar keyin barobar bo'lib qoladi. Besh qo'l barobar emas. Uni klientlarga tushuntirish qiyin. Bu yoqqa olib keling operator. Mana. Qaysi ustani ishi bu? Mana. Qaysi ustani ishi bu? Mana. Bu yoqqa olib keling operator. Mana. Oling. Правила chetini oling, tegidan oling. Mana. Boshinglarni tiqsanglar sig'adi. Ustalar agar qo'linglardan kelmasa, yaxshi ustaga shogird tushinglar, pataxa olinglar. Pataxada gap ko'p. Bu yoqqa olib keling. Mana. Mana. Lampochkada tekshirib oladigan klientlar bor. Yokida orasidan pul o'tkazadigan klientlar bor. A buni orasidan barmoq sig'adi-yu, pul yotib tursin. Mana. Bu yoqqa olib keling operator. Mana. Nima deyapti bular? Mana. Plyunslar olib keling operator, mana. Mana. Mana plyunslarning ahvoli. Bu yoqqa yuring operator, mana. Mana. Mana nima bu ahvol? Mana. Ustalar yana qaytaramiz, qo'linglardan kelsa ishlanglar, kelmasa ishlamanglar. Hamma ustalar sizlarni yomon otli bo'lib qolyapti. Sizlarni deb bo'lyapti. O'zidan o'zi bo'lmayapti. Nimagaki mana shu obyekt shunaqa bo'lingan, обойлар shilib tashaldi, hammasi tozalandi. Lekin unaqa ustalar yo'q, kamdan kam bu ba'zi bir ustalarga tegishli. Mana. Mana buni operator mana. Mana. Mana mana burchak. Mana. Mana tegini ko'ryapsizmi? Mana. Nima deymiz endi? Yaxshi yomon gapimiz shu-da. Sog' bo'lasizlar. Mana. Operator mana ko'ryapsizmi? Mana ko'rsating, mana ko'ringlar. Devorlar qanaqa ahvolda, mana. Endi mana shu yerda hozir qarang. Operator videoni olib keling, anaqa olib keling bu yoqqa, mana. Mana shu oynalar mana shu yerda yig'ilgan bo'lgan, mana. Mana shu yerda mana shu yig'ilgan bo'lgan. Mana buni joyi mana shu yerda mana. Mana. Lekin mana shu oynalar ham hozir uvol, mana. Hammasi shilib tashaldi. Nimaga? Ayrim bir ustalarga tegishli bu gap, o'sha ustalar sabab shu ishlarga. Hamma yoq qiyshuv mana. U вообще u Bu yoqqa olib keling. Operator mana. Plastik tepaga ko'rsating. Mana bu narsa o'zi aslida mana bu narsa boshqa narsa mana. Malarkaga perfugul ustiga qo'yiladigan narsani bular plyusga anaqa qo'yib qo'yishibdi plastikka. Наконечник mana. Bu ham noto'g'ri. Kafelni mana fuga qilish o'rniga fuge. Nima fuge? Rodbon